akangiz qo'lini tuting, yo bo'lsa ukangiz bir kun qurisa mador tinkangiz begonalar tomon chopa olmaysiz, ulardan boshqani topa olmaysiz. Bir kun qurisa mador tinkangiz begonalar tomon chopa olmaysiz, ulardan boshqani topa olmaysiz. Boshingizda tuting mushfiq singlingiz, ko'tarar shu qizcha bir kun ko'nglingiz. G'amli kun kelganida shuni bilingiz, tashvishlar eshigi yopa olmaysiz, ulardan boshqani topa olmaysiz. G'amli kun kelganida shuni bilingiz, tashvishlar eshigi yopa olmaysiz, ulardan boshqani topa olmaysiz. Qadriga yeting aka ukangiz, qadriga yeting opa singlingiz, qadriga yeting oilangiz, qadriga yeting bir-biringiz. Assalomu alaykum. O'zbekiston telekanalida Oila olami. Hamkorimiz Oila va xotin-qizlar qo'mitasi. Bugungi mavzuyimiz jigarlar munosabati haqida. Muhtaram mehmonlarimiz, mutaxassislarimiz, barchangizni studiyamizda xush ko'rdik, xush kelibsiz. Bugun bu mavzuni tanlashimizga asos bor, yetarlicha sabab bor. Birozdan so'ng buni teletomoshabinlar ham bilib olishadi. Undan oldin Surayyo opa, birinchi savolim sizga emas edi. Aslida rejam bo'yicha, lekin hozirgina yangragan qo'shiqda bilindi, studiyani orqasida bo'lsa ham qarab kuzatib turdim. Yig'lab o'tirdingiz. Qo'shiqni boshidan oxirigacha. Nimaga? Chunki kemoqchi emasdim, to'g'risini aytsam. Juda bir assalomu alaykum hammalaringga. Hammasi o'tib ketgan. Xudoga behisob shukr. Hammasi ortda qoldi. Lekin juda bir qiyin vaziyatga tushib qoldim-da. O'zi ikkita farzandim bor. Xudoga shukr, umrini bersin. Shu ikkita farzandim
birdaniga tig'da tagiga yotganiga yomon bo'lar ekan odam. Bittasi endi bunaqa bo'lib qoldi, pochka kerak bo'lib qoldi, buyrak. Ikkinchisi oldin 4-gruppa bo'ldi. Qonini o'sha chetda turadi-da, chetda anav qilishganda 4-gruppa deb berishdi. Biz vahimaga tushib ketdik. 1-gruppa qoni, 1-gruppa bo'lishi kerak. Donor axtarishga tushdik. U donor ham 1-gruppa juda qiyin ekan topilishi. Yana qarindosh bo'lishi kerak. Yana mana 3-darajali qarindosh, o'sha 4-darajali to'g'ri kelmas ekan. Men o'zimni birinchi aytdim. Men beraman dedim. Lekin meni yoshim to'g'ri kelmadi. 60 yoshgacha deyishdi. 60 yoshdan keyin уже mumkin emas ekan. Haligi qabul qilmasligi mumkin ekanda. Endi haligi nima desam, operatsiya qilib, keyin yana to'g'ri kelmasa, u ham bir anavda muammo, katta muammo. Shuning uchun donor axtarishga tushdik. Donor ham topilavermadi. Bu o'g'lim dializga borib kelib yuribdi endi. Shundan keyin yana u analizlarni yerda Dubayda topshirganda 4-bo'lib keldi. Biz hammamiz voy 4. Hammasiga ko'rsatdim doktorlarga 4 deyishdi, biz ham 4 ekan deb o'tiraverdik. Keyin o'sha jo'rasi bor bitta doktor aytdim, ko'rsat Mayklga desam. Surayya opa, hozir siz gapiryapsiz, men bilyapman nima haqida. O'tirganlar ham taxminan tushunishyapti, tomoshabinlar ham Lolapa biladilar. Lekin gap nima haqida ketayotganini yana ham aniq bilmoqchi bo'lganlar bor-da, to'g'rimi? Keling, shu uchun men hozir Azizbekka bitta savol bermoqchiman. O'zi Azizbekka savoldan boshlamoqchi edim ko'rsatuvni. Azizbek, biz sizni juda yaxshi taniymiz. Juda yaxshi bilamiz. Kuchli mutaxassissiz, kuchli psixologsiz va yillar davomida bizni ko'rsatuvimizda ekspert sifatida qatnashib kelgansiz. Lekin bugun biz sizni studiyaga nafaqat ekspert, balki mehmon sifatida oilangiz bilan taklif qildik. Bugungi mavzuni tanlashimizga ham sabab sizlarni oilangiz yaqinda boshidan o'tkazgan voqea va hodisalar. Keling, o'sha voqea hodisalar haqida siz boshlab bering. Nima vaziyat, qanday va nimalar o'tdi boshlaringizda? Assalomu alaykum. Taklif uchun rahmat. Yana bir marta sizlarni ko'rib turganimdan xursandman. Biz ham xursandmiz. O'zgacha ekan, mehmon sifatida o'zini ko'rish bu yerda. Har doim ekspert sifatida kelganman, har doim shu mavzuga qiziqib, munosabat bildirib o'tirardim. Endi bugun haqimda bo'layapti. Boshimizdan o'tgani bundan 18 yil oldin buyragingda muammo bor deb berishgan. Keyin ma'lum bir dorilarni ichish kerak edi, gormonal terapiya o'tish kerak edi, lekin u gormonal terapiya orqali ko'z ko'rmay qolish ehtimoli bor edi. Ya'ni qarshi ko'rsatmalari bor edi. Shuni hisobiga biz gormon terapiyani olmaganmiz va yillar davomida buyrak yetishmovchiligi, xastaligi rivojlanib kelavergan. Endi to'g'ri hayot tarzi, to'g'ri ovqatlanish, parhez hisobiga 18 yil chidab berdi buyrak. 18 yil ishlab berdi beminnat. 18-yilga borganda juda keskin kreatinin, tibbiyot sohasini tushunganlar bilishadi, u buyrak ishlashini ko'rsatkichi, eng asosiy ko'rsatkich hisoblanadi kreatinin. Kreatinin moddasi normada erkak kishida, meni yoshimdagi erkakda 120 gacha bo'lishi kerak. Menda 2600 ga ko'tarilib ketgan. 2600 ga ko'tarilib ketgan va bu narsani men Turkiyaga borganda bildim. Turkiyaga tekshirilish uchun qanaqa ahvoldaman, nimaman, yana nima bor, qanaqa lecheniyalar, davolanishlar bor deb Turkiyaga borganimda tashxis qo'yishdi. O'sha buyrak yetishmovchilikning 5-stadiyasi sanda. Hozirni o'zida, bugun emas, hozirni o'zida dializ qilmasak, shu yerda har qadamingda yiqilib jon berishing mumkin deyishdi. Va majbur endi taqdirda shunaqa holat bo'lar ekanki, kuchsizsan. Shunday to'xtash kelasanki, nima qilishni bilmaysan. Va shunchaki taslim bo'lishga, tiz cho'kishga majbursan. Shu bilan Turkiyada dializga tushdim, dializni oldim. Dializ bu buyrakni o'rniga qonni yuvib beradigan apparat. Ya'ni buyrak endi qonni tozalab bera olmaydi. Qon zaharlangan. Agar qonni tozalamasak, qon zaharlanishdan inson vafot etadi.
va bu narsa har qadamda bo'lishi mumkin deyishdi. Shuning uchun dializga yotdim. Turkiyada taxminan bir hafta dializ oldim. Ozginagina o'zimga kelib, ozginagina bir yura oladigan darajada bo'lganimdan keyin samolyotga bilet olib O'zbekistonga qaytdim. 2 oy, 1,5 oy davomida O'zbekistonda beminnat dializni oldim. Nefrologiya markazida davlat tomonidan bu bepul amalga oshirilar ekan. Turkiyada chunki har bir dializ uchun $500 dan to'laganimdan keyin davlatning ko'magi juda yoqimli bo'lar ekan, boshqacha bo'lar ekan his qilishing. 1,5 oy davomida donor qidirib, 1,5 oy davomida dializda bo'ldim. Onam aytganlaridek, ukamni qon guruhi to'g'ri kelmaydi deb aytishdi. Onamni yoshi, ayolimni qon guruhi to'g'ri kelmaydi, amakilarim boshqa. Xullas hech kimniki to'g'ri kelmaydi. Kimdir to'g'ri birdaniga aytdi, xafa bo'lmaysiz, bizga to'g'ri kelmaydi. Men bunaqa karyera qilmoqchiman. Meni mana bunaqa oilam bor, masalan, men jismoniy mehnat bilan pul topaman deganlar ham bo'ldi. Lekin shularning orasida beraman, men tayyorman deganlar ham bor edi va ular bitta ikkita emasdi, bor unaqa qarindoshlarimiz. Oxiri ukamni qon guruhi xatolik ketganligini, tushunmovchilik bo'lganini anglab yetdik. Uni Turkiyaga o'sha mutaxassislarga yuborganimizda turkiyalik mutaxassislar aytdiki, Birlashgan Arab Amirliklarida, Dubayda birinchi guruhni 4 deb yozishadi, 4A deb yozishadi dedi. U birinchi guruh dedi. Ya'ni ular boshqacha standart bo'yicha ishlaydi. Bizning tibbiyot boshqa. Bizning chunki shifokorlar bu 4-guruh deb berishdida. Shu boshqacha standartlar bilan ishlash. Keyin shunaqa degandan keyin biz endi pul yig'ishga, endi pul yig'ib bordik, chunki arzon muolaja emas u. Chet elda yana 1 oy chet elda qolish kerak Turkiyada. 4-dekabrda uchib ketdik. Turkiyaga 4 kishi ketdik. Ukamni ayoli, kelinimiz, men, ayolim. Bolalarimizni, ikkita oilani ham, ikkita aka-ukani bolalarini ham onamga tashlab ketdik. Shu yoshlarida katta enaga bo'lib qarab o'tirdilar. Charchamaganlariga ham rahmat deydi-ku. Shunaqa qilib Ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatib ko'rib turdik Azizbek. Go'yoki o'sha sizlar bilan bir xil voqealar ichida yurdik biz ham. Yurdik, ko'rdik, bildik va sizga rahmat aytmoqchiman Surayyo opa. Mana shunday farzandlar uchun. Siz kabi ko'plab onalarga, mana shu kabi mehribon, jigarjon farzandlar uchun. Xo'sh, bular uchib ketishdi. O'zingiz bilan o'zingiz qoldingiz. Endi nevaralar, to'g'ri, lekin bir bolangiz bemor, ikkinchisi donor. Aytganingizdek gapni boshida ikkalasi ham tig'ni tagiga kiradigan holat. Nimalar o'tdi ichingizdan o'sha kunlar? Ayta olmayman. Nima qilib bo'lmaydi, ta'riflab aytib bo'lmaydi. Hali ham baraka topishsin. Yo'q, avvalambor mana bu nimalarim, nevarachalarim bilan andarmon bo'lib kun o'tadi. Bularning ovqati bor, maktabi bor, u yoqqa borish kerak, bu yoqqa borish kerak. Kichkinasi 4 yashar. U bilan andarmon bo'laman, eng kichkinasi o'shada. O'sha bilan tong otadi, kun botadi, mayli. Kechasi yomon. Kechasiga undan keyin uyqu yo'q, lekin baraka topishsin, qarindosh bormi, urug' bormi, qo'ni qo'shni bormi, tanish bilish bormi, dugonalar telefon qilishaveradi. Oson emas-da, Lola opa. Ham shifokorsiz, ham onasiz. Qiyin narsa ekan. Juda ham qiyin narsa. Mana siz ham biz kabi Lola opa Azizbekni ancha yillardan beri taniysiz. Kuchli psixolog sifatida, o'zini ishini ustasi sifatida. Lekin bugun biz oilalarni boshqatdan taniyapmiz. Bu oilalarni boshqatdan tanib va bu oilaga tasanno etish kerak. Birinchi navbatda onajonga. Onajonga nima uchun? Sababi ikkita o'g'ilga shunaqa chiroyli tarbiya bergani uchun. Nimaga deganda Azizbekni men juda ham yaxshi bilaman, juda ham intelligent, juda ham tarbiyali inson. Birovlarni ortadigan. Balki shuning uchun ham shunaqa bo'lishi mumkin, deb tushunasizmi? Birovlarga hammaga qo'lidan kelgancha yaxshilik qiladigan inson. Ikkinchidan, ikkinchi o'g'lingiz o'zi sog'lom, beraman deydigan jigarlar kam bo'ladi. Bu sizni tarbiyangizga bog'liq. Ikkitagina farzand ekan, shu farzandlarning bittasi unisini tishlasangiz unisi, bunisini tishlasangiz bunisi og'riydi. Men hozir his qilib ko'rdim-da, o'sha andarmon bo'lganingizda ham ikkita qanotingiz bo'lsa-da, shularni oldiga uchib borsangiz degan bir ma'noda-da. Men bu oilani ayollariga tan berdim. Onaxon bu o'z yo'liga. Men birinchi navbatda
Azizbekka ayollarini kelishlari kerak edi bugun. Kelishlari kerak edi. Nimaga? Biz Hozirgi ayollarga Kelmoqchi edilar. tirik bir hali ko'rgazmadi, mana ko'rib qo'y. Men bu ayolga qoyil qoldim. Turmush o'rtog'i uchun qilayotgan harakatlari hali qo'l siltab nima qilaman endi deb turmasdan shu darajada yugurib yelganlari Allohim yaxshilik bilan qaytarsin. Men kichik o'g'lizmi ularni ayollariga qoyil qoldim. Qanaqa ayollar borki 1 kilo kartoshkani ukasiga, akasiga olib borib bersa, sen nimaga mablag'ingdan beryapsan deb tergiydigan ayollar bor. Bu inson o'zini jonidan jon beribdi. Ayoli yo'ldan urmabdi-ku, ber deganiga men qoyil qoldim. Bu oilani ayollari dono ekan. Bu oilani ayollari o'sha mana shu vaziyatdan chiqishga katta, uchta uchlik juda katta va erkaklari bir-biriga bo'lgan mehr-oqibati. Bunaqa mehr-oqibatni hamma insonlarga nasib qilishini so'rardim. Arzimagan narsadan talashib, bir qarich yer ustida tish sindirayotgan aka-ukalar qancha? Yoki bo'lmasam farzandlari o'rtasiga tushib yuz ko'rmas bo'lib ketayotganlar qancha? Yoki bo'lmasam biri-biriga o'sha vafo qilmay, biri ikkinchisini ko'ra olmay yurgan aka-uka, opa-singil, jigarlar qancha? Ularga bu holat bugungi ko'rsatuv men nazarimda juda ham katta bir saboq beradigan ko'rsatuv deb o'ylayman. Men ta'zim boshim yerga tekkuncha ta'zim qilaman onaxonga shunaqa chiroyli farzandlarni tarbiya qilganingiz uchun. Azizbekni o'zi tegi farzandimdek yaxshi ko'rardim. Umringiz uzoq bo'lsin. Suhbatga berilib ketib, hol ahvol so'rayman o'zi boshida devdim-da. Azizbek, hozirgi holatingiz yaxshimi? Shuning uchun. Ko'rinishlari yaxshi. Baribir sizni vujudingizda yangi buyrak bor. Bor. Moslashib, Qattaligini ham bilaman, sezaman ham. moslashib ketdimi? Albatta. Albatta, ukam bilan gaplashganimizda meni buyragim qanday, bu saniki emas, meniki deyman. Hozir o'sha sizlar ta'riflagan voqealar haqida yana ham bir to'liqroq taassurot olishimiz uchun bitta video lavha bor. Hozir ekranga beramiz. Shu video lavhadan keyin yana suhbatimizni davom ettiramiz. Yana keldi yangi kun, do'stlarim birga bugun. Senga hammasi uchun rahmat hayot. Ko'z yoshlari oqib tinar, kuchli bo'lishga undar. Farzandlar o'sib unar, rahmat hayot. Sinaganing uchun, ayaganing uchun, yillar uchun, yo'llar uchun, rahmat hayot. Mana hozir biz bilgan insonimiz haqida, ancha yildan beri tanigan insonimiz haqida gaplashdik-da qisman va lavhani ham ko'rdik. Siz bularni efir orqali ko'rgan bo'lishingiz mumkin, mutaxassis sifatida tanigan bo'lishingiz mumkin, lekin o'zlarini birinchi marta ko'rib turibsiz. Umuman bu oila haqida sizda qanday fikr tug'ildi? Men hozir onaxonning gaplarini eshitib, onaxonni yig'layotganlarini eshitib, o'zim ichimdan hozir gap bu ezilishda emas. Sababi bu ayollar sabrida. Bu ayol bu ikkita farzandini yuborgani bilan, ana nabiralarini olib qolgani bilan xayoli fikri o'shoqda. Mana bolam nima bo'lyapti? Ikkalasi nima bo'lyapti? Bittasi beryapti, bittasi olyapti. Xayol o'shoqda bo'lgan. Yana qaytaramanki, bunaqa oilalar ayniqsa hozirgi kunimizda juda lo'lapa kamdan kam. Nimaga? Boyiga aytganingizdek, keling tushdi o'yimga, o'g'lim o'zgarishni boshladi. Misol uchun. Misol tariqasida. Nimaga? Masalan, okam chiqib ketgan, okamga yordam berishim kerak. Nega siz okaga yordam berishingiz kerak? O'zlari ishlayotganlar, xotinlari bor, o'zlari boqdilar bola chaqalarini. Deydiganlar hozir juda ham ko'payib ketdi. Men
uchta o'g'limdan kelib chiqqan holatda hozir man bu onaxonni yig'inlarini ko'rib, man ikkita kelinimni Allohga topshirdim. Kichik kelinim 26 yoshida. Mana hozir 10 yosh bo'ldi farzandim, nabiram. Bitta kelinimni mana 1 yil bo'ladi, 7-moyga 3 ta farzandi bilan 38 yoshda topshirdim. Mana qo'llaridan kelibdi, Turkiyaga boribdilar, boshqa qilibdilar. Men kelinimni olib bora olmadim Turkiyaga. Sababi biz 5 yil o'tganda bildik kelinimni kasalini. Ungacha oyijon men kasalman degan fikrlari yo'q edi. Gaplari ham yo'q edi, ko'rinishlarda ham bu narsa yo'q edi. Shunaqa kasal bo'lganmi ularda? Ular sirroz pechin deb topishdi. Bizda shunaqa deb topildi. Olib bormagan joyim qolmadi. 16 ga olib bordim, 17 ga olib bordim. Oxiri Tashmiga borildi. Tashmiga borilganda ular vaqt o'tgan onajon dedilar. Nimaga vaqt o'tadi? Nima kasal meni bolam? Nimaga ozib ketdi? Mana shu 15 kun ichida shunaqa ozib ketdilar. Keyin aytsam, u уже kishechniy gangrena bo'libdilar. 1,5 oy ichida kelinim o'tib berdilar. Bizda qilmagan ishimiz qolmadi. Yolg'iz ukalari bor, Nosirjon. Yolg'iz singlari bor. O'zimiz 6 qiz, 2 o'g'ilmiz ona otamda. Har tomonlama harakat qildik. Baribir qo'limizdan kelmadi. Bu yerda jigarchilik ham katta rol o'ynaydi. O'shaning uchun hamma jigarlarim, hammalari qarab turgani yo'q. Baribir Allohni yozgani bo'lar ekan hammasi. Hozir bularning oilasini men aytdimki, siz onajonga 1000 marta rahmat. Ikkala o'g'lingizga juda ham katta rahmat. Sababi nimaga? Shuni oxiriga yetkazib, shunga harakat qilib, shunchalik bo'lganiga bu Allohimning inoyati bu yigitga, Azizjonga. O'shaning uchun men hozirgi yoshlarga aytmoqchi bo'lgan gapim shundaki, jigarlar hamisha bir-birini qo'llab-quvvatlash kerak. Ertaga oilangizga begona kelgandan keyin bu narsa o'zgarish kerak emas. Onam, oilam bitta bo'lish kerak. Mana hozir lavhada ham ko'rdik. Bu oilani kelinlari Lola opa aytganlaridek opa singilga o'xshaydi-da. Alohida savolim bor hali. Bu borada ham undan oldin sizlar aytgan misollarga bir isbot so'ramoqchiman. Charosdan biz ataylab kelishlarini iltimos qildik. Huquqshunoslar va Lola opa aytganlaridek o'sha 1 kilogina kartoshkami yoki nimadir arzimagan narsani ham ravo ko'rmaydigan jigarlar, bular jonini ayamabdi, lekin uy-joy deb, boshqa bir holatlar deb yuz ko'rmas bo'lib ketayotgan jigarlar ham yo'q emas. Afsuski bunaqa holat bizni tajribamizda ko'p uchraydi. Ayniqsa o'zingizlar bilasizlar, mana men notarius sifatida ko'proq mulkiy munosabatlarda jigarlar bir-biri bilan meros talashishlar yoki ota-onasini mana qolgan mulki, hattoki hayotligida ham jigarlar bir-biri bilan mana shu mulk talashishadi. Shunaqa holatlar bo'ladiki, menga ko'pincha yoshlari katta shunaqa fuqarolar kelib murojaat qilishganda, qizim nima maslahat berasiz? Ko'zim ochiqligida shu mulklarimni bolalarimga tashlab ketaymi yoki vafotimdan keyin qoldiraymi deb so'rashadi. Biz endi mana notarius huquqshunos sifatida vaqti keladi uzoq suhbat quramizda qariyalar bilan. Ana o'shanda men aytamanki, farzandlarimizga qanaqa tarbiya berganimizni biz belimizdan kuch ketgandan keyin bilar ekanmiz. Afsuski, yoshligingizda belingizda kuchingiz bo'lganda, qo'lingiz vaqti kelsa hamma joyga yetganda farzandlaringiz ko'zingizga termulib qarab turishar ekanda, chunki bilishadi, ularning kelajak hayoti siz bilan bog'liq. Lekin afsuski, beldan kuch ketgandan keyin so'zingiz ravon bo'lmay qolganda, qulog'ingiz yaxshi eshitmay qolganida, oldingidek yaxshi topish tutishlar bo'lmaganda farzandlarni haqiqatdan farzandingizga to'g'ri tarbiya berganmisiz, yo'qmi, ana o'shanda yuzaga keladi. Bu juda ham nozik munosabatlarda shunaqa holatlar bo'ladiki, biz suhbat qilib o'tiramizda, farzandlar bilan o'tirganda afsuski bir xil ota-onalar boshqacha gapirishadi. O'zi vaqti kelar ekanki, endi meni ham 4 ta farzandim bor, 4 ta qizim borda. Katta qizim mana 16 yosh. Shu farzandim mana hozir bularning holatini ko'rib shunaqa hayajonlandim, o'zimga shunaqa ta'sir qildi.
aytamanki ilohim shunaqa farzandlar bo'lsinki bizni vafotimizdan keyin ham ularni oqibati bir biriga bo'lgan munosabati yo'qolmasin. Hech qachon mulkiy munosabatlar jigarlarni o'rtasini ayirmasin deyman. To'g'ri maslahat beraman. Iloji bo'lsa ko'zinglar ochiqligida farzandinglarga ochiqchasiga hamma mulki bo'lib beringlar. Lekin men farzandlar kelganda aytamanki mulk qoldirmagan ota-onalar ham bor-ku. Faqat mulkiy qanaqadir manfaat yo'lida ota-onaga qaramaymiz. Mana masalan meni ota-onam o'tib ketishgan, onam, otam o'tib ketishgan. Hozir mana shunaqa ota-onalari bor. Haqiqatdan ham ikkita qanotingiz bo'lar ekanda ota-onangiz. Borligida jigarlar bir-birini qadriga yetib, bir-biriga har doim qo'llab-quvvatlashi kerak. Shunaqa holatlarda farzandlarni alohida chaqiramiz. Yani ota-ona bilan suhbat qurdik, keyin siz boring, uyingizga boring, damingizni oling, keyin farzandlarni chaqiramizda, eshikni qulflaymizda, ular bilan boshqacha suhbatlar yurg'izamiz. Balkim bu bizni vazifamizga kirmas. Masalan, notarius sifatida ixtiyoringiz xohlasangiz siz bu ishni qiling, xohlasangiz bu mulk qoldiring. Lekin meni nazarimda biz huquqshunoslar sifatida faqatgina bir yoqlama qarashimiz kerak emas. Vaqti kelsa biz psixolog sifatida ham maslahatimizni ayamasligimiz kerak deb o'ylayman. Lekin mana shunday insonlarni jigarlar deyishga sal iymanyapman. Mana shunday aka uka opa singillarni guvohi bo'lasiz. Maktub opa, siz ham ko'rgandirsiz. Ancha yildan beri mahallada faoliyat yuritasiz. Sizni tajribangizda ham shunday holatlar bo'lganmi? Ya'ni yer talashgan, uy talashgan. Endi hozir bu yerda jon haqida gap bo'lish ham mumkin emas-da. Assalomu alaykum. Mana hozirgi mavzudan chiqib biza ham mana shu yerda xotin-qizlar faollar ham o'tirishibdi. Mahallalarda oila turmush doirasida har xil shu jigarlar o'rtasidagi munosabatlarda ko'p narsani guvohi bo'lganmiz. Endi ularga o'zimizdan kelib chiqib mana oqila ayollarimiz, mahallada yurgan nuroniy hoji onalarimiz, hoji otalarimiz bizani yonimizda yelkadosh bo'lib shu xonadonlarga o'zimizni ma'naviy, ma'rifiy suhbatlarimizni olib borib kelyapmiz. Lekin guruch kurmaysiz bo'lmaydi. Men bitta narsani o'ylab qoldim, mana shuncha ekspertlarni o'zini bergan fikrlaridan. Bu oilada mana bu onamiz shunday onalik ne'mati mavqeiga sazovor bo'lgan ona ekanlar. Bunaqa oilalarimiz ko'paysin respublikamizda, mahallalarimizda. Azizbekni ham ko'p ko'rsatuvlarda ko'rganman. Ozgina bo'lmay qolganlarga men ham o'ylab qoldim, lekin eshitmagandim. Ko'rsatuvda nimaga qatnashmayaptilar deb. Lekin bu bolamiz ham ko'rinib turibdi, xalqqa rosa foydalari teggan, o'zlarini psixologik, huquqiy tomondan Allohga yoqqan joylari bordirki, shu oilaga shunchalik mana yengillik berildi, jigarlar o'rtasida bir-biriga oqibatli bo'lib, bir-birligini, hayotligini saqlab. Shunaqa voqealarni guvohi bo'lganmisiz? O'sha jigarlar o'rtasidagi kelishmovchilik, bir-biriga bo'lgan nafrat deydimi, tushunmovchilik. Haqiqatda mahallalarda bo'lib turadi bunaqa. Ayniqsa bularda jigarlarning o'rtasiga sovuvchilik tushirishda o'tga kelgan kelinlarni roli katta bo'ladi. Endi biz aytamizki, shu oilalarda shunaqa bo'lgan holatlarda ikkita jigar bir-biriga qanaqadir mehr oqibatli bo'lsa, o'sha yerga kelgan kelin ham o'sha tizimda, izimida ketadi deb o'ylaymiz. Lekin shu yerda bir qo'shimcha qilmoqchi edim Danash opa. Jigarlar o'sha uylangunga qadar mehrli oqibatli bo'ladi. Bir qorindan talashib tushgan, bitta magizni bo'lishib yegan, kerak paytda bir hali naqala bo'lgan, to'polonlar ham qilishadi, gap ham eshitish. Bu tabiiy holat. Bir-birini mana shunaqa qilmagan, urushgan ham, boshqa ham qilgan. Ayniqsa o'g'il bolalarda bo'ladi bu narsa. Lekin bular bir-biri uchun jonini bera oladigan tarzda bo'ladi, to o'ylangunga qadar. Hali maqol boru, o'ylanguncha meniki, o'ylangandan keyin meniki emas deydi-ku o'g'il bolani. Lekin bularni ayolini biriktira olgan onaxon deb bilaman. Xuddi shuni aytmoqchi edim. Nimaga deganda qaynona ko'rpade. Mana shu kelgan kelinni tarbiyasiga olgan.
kerak joyida ularni fikrini eshita olgan, ularni ham inson sifatida fikri borligini va bu fikrni man shunaqa deb o'ylayapman. Shunaqa ayol ekanliklarini, optimist ayol ekanliklari ko'zlaridan ko'rinib turibdi. Mana shuning uchun ham biz qaynonalarda gap ko'p. Ikkita kelinni bir-biriga yoki oilaga, hamma kelinlar kelayotganda, meni nazarimda hammamiz borayotganimizda oilaga mana shu oilani obod qilaman deb borganmiz-da. U kelayotgan kelinlar ham baxtli bo'lishni xohlab keladi. Albatta. Lekin kelgandagi holatda onaxon sal boshqacharoq bo'lsa yoki vaziyat boshqacha bo'lsa, kelinlar turlanadi. Mana shu joyda qaynonani o'rni beqiyos deb bilaman. Yana bir narsa, shu oilaga munosib kelinlarni tanlash ham qaynonani roli deb o'ylayman. Albatta. O'g'illar mana shu qizni sevdim, ko'ring deb olib keladi, lekin ona tubdan o'rganadi uni. Olgandan keyin tarbiyasini baribir bu oilaga kelganda qaynona qiladi. Surayyo opa, boshida mana shunday farzandlarni tarbiyasi uchun rahmat dedik sizga va ikkinchi rahmatimiz mana shunday kelinlar uchun. Chunki ikkita keliningiz ikki xil oiladan kelin bo'lgan, to'g'rimi? Haq gapni aytishyapti mutaxassislarimiz. Baribir ikki xil oila, ikki xil tarbiya, ikki xil fe'l-atvor bugungi kunga kelib, ular xuddi opa-singildek ko'rdik, kuzatdik. Bir-birlariga mehribon, mehrli, o'sha boshlaridan o'tkazgan operatsiya jarayonida ham. Buning uchun qanday muhit bo'lish kerak? Oilada xullas savolimni yana ham soddaroq qilib bersam, qanday bu holatga erishgansiz? Kelinlarni bir-biriga bo'lgan mehri, kelinlarni oilaga bo'lgan munosabati. Endi bu hammasi menga bog'liq emasdir. O'zlari uyda ham ko'rgan o'sha mehrnimi. Bu kelinni uyda ham ko'pchilik, u kelinni uyda ham ko'pchilik ular o'sha mehrni ham, hurmat izzatni ham o'zini oilasida ham ko'rgan ular. Bitta menga kelib ana o'qigan emas. Endi bunisi qo'shimcha bo'lgan. Bu bolalarimga chunki doim ham aytar edim. Sani bitta akang bor. Shu kichkinaligidan aytar edim. Sani bitta akang bor, sani bitta ukang bor. Yo'qda endi boshqa xudo bermagan. Keyin dadamiz ham rahmatli faqat ana o'qilar edilar. Ikkita o'g'lim, ikkita qanotim, ikkitasizlar deb faqat shu quloqlariga quyib kelar edik shu narsani. Men bitta narsani bilaman. Men kaltak yemaganman. Ukaman mana. Mana ming afsuslar bo'lsin, psixolog sifatida men o'zim ham shu narsani ko'p gapiraman televideniyada. Farzandlarni kaltaklab katta qilishadi. Ursa yaxshi bo'ladi, odam bo'ladi, aqli kiradi. Endi hozir qanchalik maqtanish bo'ladi bu yo'q bilmadim-ku, lekin mana yaqqol namuna men, ukam, biz biron bor na otamdan, na onamdan kaltak yemaganmiz. Bu bir. Hech qachon qo'l ko'tarilmagan, hech qachon bizga nima qilib urushilgan, to'g'ri, masalan, ukam bilan ham Lola aytganlaridek urushib yeyishman, u bir joylarda ekonom qilib pul to'plab tomga bekitib qo'ysa, u borib qidirib topib olardi, keyin yeyishib yurardi 3 kunlab. Nima meni pulimni olding, meni pulimni ber deb urushardim-da u bilan. Bo'lgan u narsalar, lekin bolalikda qolib ketgan narsa. Bu birinchisi tarbiya masalasi. Ikkinchi tarbiya masalasida bizga erkin fikrlash imkoniyati berilgan. Kasb tanlash deysizmi, uylanish deysizmi, o'qishga kirish deysiz. Masalan, men ikkita mutaxassislikka egaman. Birinchisini o'qib, bu o'qimayman deganimda ham xo'p deyilgan. Buni tanlayman degan, xo'p, hamma joyda xo'p deyilgan. Mayli, bo'pti, qani erkin fikring, qo'llaymiz seni degan narsa bo'lgan. Asosiy bizdagi fundament mana shu bo'lgan deb o'ylayman. Uchinchi yana narsa, mana hozir savol bergan uchun o'ylamagan ekanman bu narsani. Men o'ylab qarasam, nima bo'lishidan qat'iy nazarda, olamushuk o'tadimi, boshqa bo'ladi, nima bo'lishidan qat'iy nazar, biz birmiz. Mana shu narsa birlik, birdamlik, shu bitta akang, bitta ukang, haqiqatan qulog'imizga bu qo'rg'oshin qilib quyilgan, lekin to'g'ri. Mana shu bir bo'lish kerak, nima bo'lsa ham bir bo'lish kerak degan narsa bizda bo'lgan. Demak, o'sha hamma gap tarbiyada, onani ko'rsatgan mehrida,
muhabbatida ekan. Mana sizlar ham mahallada ishlaysizlar, ko'p oilalarni ko'rasizlar va bugungi oila haqida munosabatingiz va biz aytayotgan ba'zi bir mehri ko'tarilgan, sal ko'tarilgan oilalar haqida nimalar deysizlar? Marhamat. Avvalambor tarbiyani biz farzandlar ota-onadan oladi. Lekin ko'proq onani mehri, onaning xizmati kattaroq. Men nima demoqchiman? Biz aka-ukalar yoshligidan, opa-singillar yoshligidan bir-biriga juda ham mehribon bo'ladi. Ular yoshligidan urushib talashsa ham, agar boshqa odam uni urushsa, darrov yonini oladi aka-ukalar. Ular voyaga yetgandan keyin oila quradi. Yangi xonadonga mehmonlar keladi. Albatta kelinlar agar qanchalik yaxshi bo'lsa, qaynona ularga yaxshi tarbiya bersa, yo'l yo'riq ko'rsatsa, mana shu o'g'illarni mehribonligi, inoqligi doimo davom etadi. Bu narsa hozirgi voqea juda ham meni larzaga soldi, chunki hozirgi aka-ukalarning orasida bunday voqealar juda ham kam. O'zini jigariga, o'zini biror bir o'sha a'zosini berish ham o'sha sog'lig'ida ozgina baribir o'zgarish bo'lishi aniq, lekin bu ham bir qahramonlik. Men o'ylaymanki, hurmatli oyijon, siz juda ham chiroyli qilib tarbiya bergan ekansiz, mehr bergan ekansiz. Buning uchun sizga katta rahmat. Mana shunday oilalar ko'payaversin. Xalqimizda, o'sha mahallalarimizda yashayotgan insonlar shu narsani ko'rib, ularga dars bo'ladi degan umiddaman. Mahallada ishlaymiz, biz hammamiz xotin-qizlar faolimiz. Mahallada ko'p ibratli oilalarni ham ko'ramiz. Mana opajonimga o'xshab juda aka-ukalarni ham, kelinlarni ham chiroyli tarbiyalaganlarki, oqibat yo'qolmaganda, bir-birligiga oqibat yo'qolmagan. Hozirgi qaynonalarimiz ham ancha yoshlik qilishyapti, kelin tarbiyalashda sal oqsoqlashyapti-da. Balki o'sha kelin ham bu xonadonga kelganda bir ko'chatdek gapda chiroyli tarbiya qilib, o'ziga singdirib, qiz bo'lib singib, o'zi yoshlarimiz ham o'sha singib ketsa, oqibatimiz, qadriyatlarimiz yanada saqlanib qolgan bo'lardi. Bu ko'rsatuvga kelishimizdan oldin yana bir seminarda bo'ldik. U seminarda domla qisqacha ma'ruza qildilar. Ma'ruzadan juda ham ta'sirlandim va bu ma'ruzada bir chiroyli maqola ham aytib ketdilar-da. Hamma davlatlarda, juda ham nufuzli mamlakatlarda birinchi bo'lib o'zbek kitoblari, Alisher Navoiy kitoblari, nimaga hamma dunyo bo'yicha nimaga o'zbek kitoblari, nimaga O'zbekiston kitoblari juda ham ko'p deb olimlar tadqiqot o'tkazishibdi. Mana shu tadqiqotni olimlar o'rganib chiqqanda, nimaga O'zbekistonni olimlari ko'p degan tadqiqot o'tkazishibdi-da. Shu tadqiqotda o'rganishganda faqatgina o'zbeklarni onalari chiroyli ekanligi, onani tarbiyasi shu darajada chiroyli ekanligini shu narsa aniqlangan ekan. Mana shu munosabat, onalarning munosabati, farzandga bo'lgan munosabatidan hamma ta'sirlanib, hamma o'sha yerda o'tirgan hamma seminardagi ayollar juda ham ta'sirlandik. Hamma shu voqeadan juda ham hayajonlandi. U yoqdan chiqdingiz va kelib isbotini ko'rdingiz. Ha, isbotini ko'rdim. Men bu voqeadan juda ham ta'sirlanyapman, juda ham men uchun bu narsa juda ham ta'sirli bo'lyapti. Men yosh bo'lsam ham sizlar mana ustozlar o'tirishibdi. Men uchun bu yana bitta tarbiya, bu yana bitta ta'sirli tajriba desam ham bo'ladi. Jamiyatning bir parchasi biz oilamiz bo'lsa, shu oilada farzandlarga e'tibor. Hech qaysi mamlakatda ko'ra olmaysiz. 12 ta farzandmiz. 8 ta qiz, 4 ta o'g'limiz. Voy, mana shunday paytimizdan sen uni ish qilgin, men ish san qilgin. Birontamiz bekor qolmaganmiz. Oilada mehnat farzandni tarbiyalaydi. Eng asosiy bizdagi mezon bu. Mehnat hech qachon yomonlikka olib kelmaydi. Ko'rib turgan onalar eshitishni xohlashyapti-da. Farzandlari bir-biriga shunaqa mehribon ekan, jigarjon ekan, jonidan ham voz kechishga tayyor ekan. Qanday tarbiyalaganlar? Nima qilganlar farzandlari mana shunday bo'lishi uchun? Yosh onalar bizni ham farzandlarimiz bir-biriga mana shunaqangi mehribon bo'lishi uchun, jigarjon bo'lishi uchun nima qilaylik Surayyo opa deb so'rab turishibdi hozir. Men endi bitta narsani aytmoqchiman.
ko'pincha eshitamanda, mana masalan mani ayam yomon ko'radilar, mana bu ukamni yaxshi ko'radilar yoki akamni yoki opamni yaxshi ko'radilar, bizani yaxshi ko'rmaydilar deb ajratish bormi deymanda bir xillarda. Mani bilmayman, men shunaqa narsani eshitamanda. O'shanaqa narsa bo'lmaslik kerakda. Endi hammasi ham o'zingizni farzandingiz-ku. Masalan, kichkina mana o'g'limda uzr gapingizni o'qildim. Kichkina o'g'lim bilan qaynopamning o'g'illari teng edi. Shu xuddi meni o'g'limda edi-da. Kular edi. Unaqa o'g'il постоянно mana doimiy ravishda maktabga borganda bitta o'g'lim, sal yuqoriroq boshqa endi nimaga Samarqandga ko'chib ketganimizdan keyin ikkinchi o'g'lim, bu yoqda uchinchi o'g'lim, mana shunaqa o'g'illar ham ko'p bo'lar edi. Birovning bolasi ham baribir mehr berasizda qandaydir. Bolaga mehr bermasa bo'lmaydi-ku, iloji yo'q-ku. Bergan savollariga men ham javob bermoqchi edim. Tarbiyani siri men o'ylayman mehrda. Mehr juda ko'p bo'lgan haqiqatdan bizda. Haqiqatdan mehr ko'p bo'lgan. Shu taxminda mehrga edim. to'yinib, mehrda cho'milib katta bo'lgan farzandlarimiz biz va o'sha narsa farzandlarimizda davom etyapti. Yana bitta mehnat masalasida bizda qiz yo'q, bizda ikkita o'g'il. Bizda misol uchun pol yuvish bormi, supurish bormi, posudni tozalash hammasini bo'lib berib biz qilar edik. Endi hammasini biz qilardik, bular yotardilar emas. No, biz qilishni bilar edik. Ha, kir yuvishni ham, ovqat pishirishni ham, posudni yuvishni ham, hovli supurishni ham vaqti kelsa shu narsalarni qilganmiz. U narsadan qochib ularni qilganmiz bizlar. Xo'p, keling, ruxsatingiz bilan bugun ataylab psixolog chaqirmadik, boshqa mutaxassis sifatida ham fikringizni bilsam maylimi? Qaysi savolga? Mana hozir Surayyo opa o'zlarini mehnatlarini o'zlari ayta olmayaptilar, chunki bular farzand uchun qilishi kerak bo'lgan ish deb o'ylayaptilar-da, onaning mehrini, tarbiya usulini xullas. Tomoshabinlar kutayotgan javobni siz bersangiz, ya'ni farzandlar bir-biriga mana shunaqangi jigarjon bo'lishi uchun qanday tarbiya qilish kerak onalar? Birinchisi ibrat. Tarbiya agar 10%, 15%, mayli 30% deylik, ko'pi bilan gapdan, o'gitdan, nimadir bilan kirsa, lekin asosiy tarbiya ona suti bilan singadi, bekorga aytishmaydi. Ona suti deganda bu onani genetikasida, otani genetikasida nima bo'lsa, endi genetikasida irsiyatda nima bo'lsa, o'shani shu inda ko'rganini qiladi degandek, shu ishni bajaradi-da. Birinchi o'rinda ibrat bo'la olish kerak ota-ona. O'zlari, masalan, o'zlarini aka-uka, opa-singillar bilan qanaqa munosabatda, er-xotin o'zaro qanaqa munosabatda, o'sha namuna bo'ladi. Ikkinchisi albatta farzandlarning o'rtasida o'sha munosabat, muhitga qanday ta'sir qilamiz? Biz ularga to'g'ri urishadi, janjallashadi, boshqa qiladi. Onam aytganlaridek ajratmaslik va urushib olganingdan keyin, mayli urushib bo'ldingmi, xumoringdan chiqib endi yarashib olgin. Shu narsaga ruxsat berishimiz kerak. Erkin fikrlashga ruxsat berishimiz kerak. Albatta me'yorda mehnatga o'rgatishimiz kerak. Bekor qolish kerak emas. Yana bir narsani aytgan bo'lardim, mana mehr dedik-a, mehrga, snova mehrga. Har birimiz shu farzandni dunyoga keltirdikmi, biz mehribonmiz va mehrimizni turlicha ko'rsatamiz. Masalan, kimdir qattiqqo'llik bilan uxlaganda boshini silashi mumkin. Halidagi ona bo'lib turadi-yu uxlaganda, lekin shu farzandlar bilish kerakki, hech qachon ona bolasini ajratmaydi. 99% ona bolani ajratmaydi. Bular ajratgandan keyin ajratish boshlanishi mumkin farzandlar. Yoshligida hech qaysisini ajratmaydi. O'sha bola katta bo'lgandan keyin, o'rgatuvchilari paydo bo'lgandan keyin, mehr bera olmagandan keyin u ona mehr berishdan to'xtamaydi. Mehrini beraveradi. Agar qoqilsa voy deb turadigan bu ona. Lekin bola mehr bermasa, ozgina onani diydasi qotganini bola ajratdiga chiqarib qo'yish mumkin. Mana masala qaytdi. Hali aytadi-yu, maqolam bor-ku, qaysi bolangni yaxshi ko'rasan desa aytadi. Mana hammamiz bilamiz. Haligi bemori tuzalgunga qadar, musofiri kelgunga qadar, kichkinasi katta bo'lgunga qadar va barini birdek ko'raman deydi.
hozir biza masalan qarab turibman deb juda kamtarin ayollar, kamtarinlik Allohga xush kelar ekanda. Mana shuning uchun ham ularni mana shu kamtarinliklari uchun, mana shunaqangi holatlar bo'lib bir narsani ko'rsatib bera olmayaptilar. Men bunaqa qahramonlik qilmaganman deb hijolatdan bo'lib ketyaptilar-da. Buni o'zi qahramonlik. Mana ularga berilgan ikkita farzandni hali aytadi-yu, ko'rsatayotgan mehri ona uchun mukofot sifatida berilyapti. Yana bir narsada ona qachon eziladi? Ona ikkita farzandi bir-biri bilan kelishmaganda eziladi. Ona qachon aziyat chekadi? Farzandlari o'rtasida mehr oqibat bo'lmaganda eziladi. Qachon ona xur bo'ladi, qachon ona xursand bo'ladi, ko'ngli yoziladi. Qachonki ikkita farzandi bir-biri bilan inoq bo'lganda, o'sha oilalari jips bo'lganda, farzandlari gildillab yurgan paytda onani bir ko'ringchi, bu haqiqiy ona bo'ladi. Meni fikrimcha, ona bo'lish ham oson, ham juda qiyin. Farzand bitta o'zini dog'ini ko'tarsa, ona nechta bo'lsa hammasini ko'taradi. Aytadi-yu, hali qizlarni ona bo'lganda onani qadriga yetasan deydi-yu. Hali aytadi, "Oh, siz shularga chidaganmidingiz?" deydi. Mana shuning uchun ham Surayopani biza qahramon ona deb ko'ratgan bo'lsak, ularni eslari chiqib ketyapti. Men oddiy onaman deb. Siz haqiqatdan ham siz o'ylamang, bu tarbiya, bu hammasi o'z yo'ligadir. Lekin sizdagi matonat qayerda bilasizmi? Mana shu jujuqlaringizni olib qolib, nabiralaringizni olib qolib, 4 ta farzandingizni jo'natganingizda, hayot bilan kurashayotgan vaqtdagi matonatingizga balladingiz. Tushunyapsizmi? Va mana shu matonatli bo'lishda sizga ikki taraflama turgan mana shu sarqomatli o'g'illaringizga rahmat deymiz. Va ularni suyab turib, ularni fikrini ma'qullab turgan ularni ayoliga rahmat deymiz. Bu oilaga juda ko'p rahmatlar. Hali bunichi bu narsa sizlarni tarixingizda qoladigan narsa-da. Hali siz o'ylamang, bular ikkitasi, bularni farzandlari bir-biri bilan aka-uka bir-biri bilan yaqin bo'lib ketadi. Ularning hayotida ikkita narsa paydo bo'ldi. O'sha paytgacha degan gap va bundan keyin degan gap. Bundan buyog'iga farzandlari ham bir-biri bilan mana shunaqangi bir chambarchas bog'lanib ketishadiki, amakini qo'lida. Hozir ham shunaqa. Bundan buyog'iga, undan ham nimaga? Amakida otani joni turibdi. O'sha jonni asrab turadi-da endi. Lolapa, bilasizmi, mana shunaqangi voqealarni ijtimoiy tarmoqda ko'p ko'rardim-da. Mana bugun o'zimiz guvohi bo'lib turibmiz va o'zimiz yaxshi bilgan, yaxshi tanigan shu insonni hayotida ko'rib turibmiz. Hozir studiyamizda o'tirgan eng jajji kichkina mehmonlarimizga kichkina savolim bor-da. Nurjonaxon, dadangizni yaxshi ko'rasizmi? Kasal bo'lganlarida, operatsiyaga ketganlarida onangiz bilan birgalikda nimalar o'tdi, kichkinagina qalbingizdan nimalarnidir o'yladingizmi? Men rosa qo'rqib ketganman adam uchun. Oyim uchun qo'rqmaganman, sog'inganman, no adamni ko'proq sog'inganman va adam uchun qo'rqaman rosa. Nimaga? Chunki qanaqa operatsiya o'tadi, nima bo'lgan odamga, qanaqa bo'ladi u? Yaxshi ko'rasiz-da dadangizni? Nima deysiz hozir? Mana kasal bo'ldilar, ancha payt boshqa joyda bo'ldilar, ko'rmadingiz, sog'ingansiz, to'g'rimi? Nima deysiz? Yaxshi ko'raman. Men rosa xursandman. Operatsiya zo'r o'tgan uchun. Men yaxshi ko'raman sizni. Men ham seni yaxshi ko'raman.
Azizbek, mana shular uchun ham yashashim kerak dedingizmi? Tuzalishim kerak dedingizmi? Shunaqa men operatsiyagacha rosa o'ylov bo'lganda endi menda nima bo'ladi, qanaqa bo'ladi, lekin har safar telefonda gaplashganimizda, video vizov qilib gaplashganimizda men aytardimki, men qani ketaman, qayerga ketaman, men hali bitmagan ishlarim ko'p-ku, men bular uchun yashashim kerak deb juda katta motivatsiya bo'lgan menga farzandlarim. Sog' bo'lishsin. Oyingiz masalan dadangizni sog'liklarini o'ylab yig'lagan paytlari bo'lgandir yoki sizlarga aytgan paytlari bo'lgandir. Bo'lganmi shunaqa? Yo'q. Demak, ishonch bo'lgan, xotirjam bo'lganlar. Ayolimchi bizda shunaqa narsa bo'ldiki, men ayolimni yig'isini bilasizmi qachon ko'rdim? Operatsiya bo'ldim, reanimatsiyada bir kun yotdim, reanimatsiyadan chiqqanimda meni yig'lab kutib olgan. Quchoqlagan, endi yig'lasam bo'ladi degan o'sha payt ayolim. Ungacha yig'isini ko'rmaganman ayolimni. Qanchalik hayajon bo'lmasin, qanchalik qo'rquv bo'lmasin, turib bergan menga ayolim shu paytda. Juda katta kuch bo'lgan u. Kelinlariga bular qanday tarbiya berganlar desam ayta olmadingiz-da. Oilani vakili sifatida, psixolog sifatida qaynona kelinga qanday munosabat qilish kerak, qanday tarbiya berish kerak? Mana shunday kelinlar bir-biri bilan mehribon, jips bo'lishi uchun va turmush o'rtog'iga, oilasiga shunaqa muhabbat bera olishi uchun. Kelin bu narsa sodda qilib aytadigan bo'lsam, kelinga kelindek emas, qizdek munosabatda bo'lishi kerak. Ya'ni oila a'zosidek qabul qilinishi kerak bu narsa. O'shanda men o'ylayman, katta narsa, ko'p narsa o'zgarib ketadi, yaxshi tomonga. Qilish kerak. Mana Suray opa, siz o'zingiz shu ishlarni qilgansiz, lekin buni ish deb qabul qilmagansiz. Javoblarni oldik. Biz xohlagan edik Bekjonni ham kelishlarini, lekin ular bugun safardalar. Shu uchun qahramonimizni ko'rsatish vaqti keldi. Hozir ekranda aslida qahramon sifatida qarashimiz kerak Bekjonga. Aslida ular qahramon va mana shu yerdan turib balki bizni ko'rarlar, eshitarlar, ularga ham rahmatimizni aytmoqchimiz va qahramonimizni ko'ramiz. Marhamat. Ukam jonim ukam, mani mehribonim ukam. Ukam jonim ukam, o'zing qadrdonim ukam. Ukam jonim ukam, mani mehribonim ukam. Ukam jonim ukam, o'zing qadrdonim ukam. Xulosa o'rnida sizga bitta savol bermoqchiman. Ko'rsatuvni boshidan oxirigacha yig'lab o'tirdingiz-da. Bu o'g'lim sal qaysarroq, nima desam, o'zini aytganda turib oladi. O'zini aytganda turadi. Nima desam endi? Krasavchik, boshqacha. Hamma shunaqa deydi, o'zi krasavchik deb. Yo'q, demoqchimanki, masalan, parhez bunaqa narsalarni umuman qilmaydi. Shuning uchun men shu tarafdan bunga xavotirlangan edim-da. Aytgan gapni baribir qilmaydi bu. Men bunaqa qilma bolam desam, bo'ldi, gapirmang, iltimos deydi. Hozir ham, keyin ham, masalan, operatsiya bo'lganda, nima, appenditsit bo'lganda qayerdandir xayoliga kelgan, tortni hidi kelganmi? Bugun qilingan operatsiya 1 soatdan keyingi gap. Karavatni ustida turyapti. Tort olib keling. Yo'q, mumkin emas tort. Yot, mumkin emas. Shuni qildirmagancha qo'ymadi-da. 1 soatdan keyin kim tort beradi unga axir? Azizbek aytdilar-ku, bolalikda qanaqa tarbiya berganingizni. O'zini mustaqil fikriga ega bo'lish kerak, erkinlik bo'lish kerak. Mana natijasi. Yo'q, endi bu aytyapman-ku, sal bunga birinchi farzandimmi, keyin Xudo rahmatli ayamni butun validoli edi-da bu. Ayamni yaxshi ko'rgan nevaralari edi. O'shaning uchun onalarga nima deysiz? Farzandlari kasal bo'lmasin deysiz, to'g'rimi? Voy. Hech kimni farzandi hech qachon kasal bo'lmasin. Sizlar ham sog' bo'linglar, ilohim. Onalar ham sog' bo'lsin. Ona kasal bo'lsa,
farzandiga qarolmaydi, ovqatini pishira olmaydi. Farzandlarimiz ham, nevaralarimiz ham sog' bo'lsin, omon bo'lsin iloyim. Hamisha har kim qayerda bo'lishidan qat'iy nazar hammasi sog' bo'lsin, omon bo'lsin, faqat yaxshiliklarni eshitaylik. Yomonliklarni ko'rmaylik ham, eshitmaylik ham. Va ko'rsatuv vaqt ham yakunlandi. Oxirgi xulosani sizdan so'ramoqchiman. Bugun kimlarga rahmat aytmoqchisiz? Onangiz yoningizdalar. Ayolingiz kutgandek kela olmadilar, ekranda ko'rib turibdilar. Ukangiz ko'ryaptilar. Marhamat. Avvalambor taqdirimdan minnatdorman. Mani shunaqa yurtda, shunaqa oilada, shunaqa ota-onadan dunyoga keltirganiga. Qolaversa, ukamdan minnatdorman, chunki ukam borki, men o'tiribman bu yerda hozir. Bo'lmasa men yotgan bo'lardim. Farzandlarimdan minnatdorman, ayolimdan minnatdorman. Barcha qarindoshlarimdan, barcha do'stlarimdan, yaqinlarimdan. Endi balki ozgina katta gap bo'lar, butun O'zbekiston meni qo'llab-quvvatladi desam adashmayman. To'g'ri. Butun O'zbekistondan tanimayman, yetti uxlab tushimga kirmagan. Assalomu alaykum. Sizga omad, shifo tilaymiz. Shunaqa. Juda ko'p bo'ldi shunaqa. Shuning uchun men kimdirdan minnatdorman deyishim noto'g'ri bo'ladi. Men hammadan minnatdorman. Rahmat. Bildirilgan fikrlar, mulohazalar, ishtirok uchun, ta'sirli fikrlar uchun Surayyo opa, mana shu tarbiyalar uchun, hammasi uchun bugun hammaga rahmat aytamiz. Doimo sog' va salomat bo'ling va muhtaram teletomoshabinlar, har doim har bitta oilada mehr oqibat, bir-birini qo'llab-quvvatlash, mehr shafqat rishtalari mustahkam bo'lsin. Hamma oilani olami mana shunday go'zal his-tuyg'ular bilan boyisin. Sizlar bilan xayrlashaman va suhbat yakunida yana bir chiroyli ijroni, kayfiyatimizni ko'taradigan jigarlar mavzusidagi ijroni birgalikda tinglaymiz. Xayr, salomat bo'ling. Hammaga rahmat. O'zim bildim ko'zim bilan ko'rganlarim, goh ezilib, goh otulib yurganlarim. Yaxshi yomon kunlarimda yonimda siz, hayotimning quvonchisiz jigarlarim. Yelkangizda ko'tardingiz g'amlarimni, bitta to'ldirdingiz kamlarimni. Omadlarga tutashtirgan yo'llarimni, hayotimni quvonchisiz jigarlarim. Jigarlarim, mani erka deganlarim, xatolarimni to'g'ri deb yerga dosh turganlarim. Jigarlarim, mani erka deganlarim, xatolarimni to'g'ri deb yerga dosh turganlarim. Men yomonni suyib yaxshi degan hamsiz, dard cheksam yelib yetib kelgan hamsiz, baxt deganda ko'z oldimga kelgan hamsiz, hayotimning quvonchisiz jigarlarim. Keling endi bugun sizga kuylab beray, davroning o'rtasida o'ynab beray. Baxtimizni bo'lishamiz oy kulchadan, hayotimning quvonchisiz jigarlarim. Jigarlarim, mani erka deganlarim, xatolarimni to'g'ri deb yerga dosh turganlarim. Jigarlarim, mani erka deganlarim, xatolarimni to'g'ri deb yerga dosh turganlarim. Jigarlarim, mani erka deganlarim, xatolarimni to'g'ri deb yerga dosh turganlarim. Jigarlarim, mani erka deganlarim, xatolarimni to'g'ri deb yerga dosh turganlarim. Jigarlarim, mani erka deganlarim, xatolarimni to'g'ri deb yerga dosh turganlarim. Jigarlarim, mani